Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Siz bilan men Dilshod Aslonov va sizlar Dilshod Aslonov kanalida siz do'stlarim. Do'stlar, bugungi siyomkamizda ozgina nisbatan mashinalar kamroq bo'ladi, ma'lumotlar ozroq. Bu uchun oldindan hammadan uzr. Kanalimizni podyeshkasini kuchaytiramiz do'stlarim. Yangi yilimiz bu yilni oxirigacha 25 ming 26 mingga kanalimizni obunachilarini yig'ishimiz kerak, ko'tarishimiz kerak. Bu uchun sizlarga iltimos do'stlar, podashka qilib yuboringlar iltimos. Kanalimizni Telegramda, Imoda, WhatsAppda, qanaqa xo'p internet tarmog'ida podelitsiya qilishga yordamlashinglar. Bu uchun sizlarga kattadan katta rahmat, iltimos qilib qolamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Siz bilan men Dilshod Aslonov va sizlar Dilshod Aslonov kanalida siz azizlar. Kanalimizda birinchi ro'zi bo'lishimizga start berdik azizlar. Xo'p, ma'lumotlarni aytishni boshlaymiz. Azizlar, yutuqlarimizni aytib o'tadigan bo'lsak, televizor 2 dona, muzlatgich 2 dona, chang yutgich pilisos 3 dona, gaz plitamiz 2 dona, Triva degan mashinamiz 2 dona azizlar. O'yinimizning eng bosh sovrini Matiz mashinasi azizlar. O'yinimiz shartlarini tushuntiradigan bo'lsak, 1000 dona konvert qilyapmiz, 1000 dona bilet qilyapmiz azizlar. 1000 dona bilet 600 rubldan. O'zbekistondan ishtirok etmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz diqqatida 90 ming so'mdan Uzcard kartalarini qo'yamiz, Sberbank kartalarini qo'yamiz. Sberbank kartalariga tashlagandan keyin Telegram raqamimizda chekini screenshot qilib jo'natasiz. Jo'natganingizdan keyin biza bor ma'lumotlarni tekshirib ko'rib, sizga bilet raqamingizni jo'natar. Birinchi jentramiz 2019-yil Zavodskoy metanlik jentra. Xo'p, oq rangda birinchi pozitsiya. Qatamon ko'rinishi metanni. Xo'p, Zavodskoy metan ko'rib turganlaringizda ikki tomondan VHD bor. Zapaskalari ko'rib bilmadim. Ha, ko'rib bo'lar ekan. Zapaskalari tushmagan ko'rib turganlaringizda orqasida balonli kuch, damkrat, hamma yog'i joyida. Arqa tomon ko'rinishi. Xo'p. Balonlari o'zini Zavodskoy balonlari, protektori yaxshiga o'xshayapti. Chashkalari. Krelori. Lanjironlari. Oldinlari. Xo'p, Zavodskoy 4-chi pokolena metan. Har bitta injektorga atdelni gaz beradiganda. Bismillahir rahmonir rahim. Xo'p. Tablolari. Multimedia sistemalari. Kovrik tashalmagan ekan, chixol o'zini chixoli. Mashina zavoddan qanday kelgan bo'lsa, xuddi shu holatda ekan. Akajon, mashinamiz 2019-yil, birinchi pozitsiya metan Zavodskoy bilan. Xo'p, balonlari hammasi radnoy. Probegi 40 mingta yuradi. Kuzufida kamchiligi yo'q. Bamperga radnoy, motor xadoyida hech qanaqa kamchiliklari yo'q. Qancha deymiz? 1800 so'ralish narxi. Yana kami bor. Kelishsa bo'ladi. Daivoga barteri bormi akajon? Bo'ladi, barteri bor. Xo'p. Generalni qilib berib bilamiz. Yo'q, aforming. Aforming qilamiz. Xo'p. Akajon, tirikchilikmi yoki tirikchilik? Tirikchilik. Barakasini bersin akajon. Mashinani savdosi bo'ldimi aka bugunga? Уже soat ham anchagina bo'lib qoldi. Qanchaga savdolashgan? 1300. Tepasiga gaplashlayveradi. Xo'p. Telefon nomeringizni ayting akajon. 93lik 656 7000. Akajon, ishlaga omad. Mayli, mashinamiz Gentra do'stlar, 2016-yil. Orqa tomon ko'rinishlari, orqa tomonlarda, yon tomonlarda. Passajirni tomonda kamchiliklar yo'q ekan. Old laboylarda ham kamchiliklar yo'q, Daivo ekan. Daivo akajon, eksport variant Daivo mi? Daivo. Bismillah. Chashkalari. Lanjironlari. Kraskasi toza. Kraskalari ham yo'q, toza. Radiatorlari. Ekonomayzerlari ham bor ekan, aka.
Salon kısmı. Salonu ge, hop, çıkalı kılınken iken, kovrik taşılgen iken, terpedeler geyim çıkalı kılınken, apşifkalar geyim, çıralı kılıp çıkalılar kılınken, centre nakletkiler koyulgen iken. Orka bagajda spoilerler koyulgen iken, demir balon. Zapaskası. Düşmeden iken dam kurak balonunu kuruyuz. Hamma yağı cöyde. Arkası da tanirovka tortu koyduğunuz. Nasıl yani? Pratiktirleri. Pratiktirleri yenge iken. Akacan, maşına 2016 yılı dediniz. 2016. Probege kança böldü? 42.000. 42.000'de özün iki. Özün iki. Siz salondan olgan mısınız? Bratoyl mu? Yok ki sizden kişiden olgan. Salondan olgan. Hop. Tirikchilik, dehqonchilik. O'zingizniki. O'zimizniki. Xo'p. Tirikchilik emas. Oldi sotish emas. Yo'q, unaqa emas. Gap yo'q, aka. Qancha qilib beramiz, deyapsiz, aka? Bizam 10 ta dedik, kelishamiz ana. Bugun savdosi qanchaga chiqdi, aka? Yo savdo bo'lmadimi, dadil pul beraman deb. Dadil bo'lgani yo'q. Dadil bo'lgani yo'q. Ha, aytib ketyaptilar. Xo'p. Bir 9 lani atrofiga telefon qilaversa, 9 mingi bor odam telefon qilaversa gaplashsa bo'ladimi? Bo'ladi. Gaplashsa bo'ladi. Mashina qaysi tumanning mashinasi aka? Shu Buxoroniki. Buxoroniki. Kuzufida kamchiligi yo'qdi. Fitnora to'xta. Xadovoyda. Hech qayerga. U yangi mashina, yo prosta turgan mashina bu. Ha, metan bor, 4 ta balon yangi. Uning egasi Rossiya ketgan. Ha, ha. A siz otasimi? Ha. Kişinin akıları, sizin oğlunuz? Oğlum bana kişinin oğlunuz. Moşun bana oturken. Moşun sizin otuzga. Generalini hem yesil çöp verir bilirsiniz. Generalini sindim adı. Daveriniz. Daveriniz, daveriniz. Daveriniz hem verirler. Hoş, aka. Telefon numar kimdikini veririz? Fark mıydı? Ayet öğrenin kaybımızı. 91'lik. 91'lik? 241. 241? 47.15. 47.15. Akacan savdolarınızı besin aka. Mayli, sağ olun. Şimdi maşinamızı Gentra 2016 yıl Kaymoq Svet'de Expert variant Daewoo iken. Hop, karnizleri de kamçılık yok. Oldunları yan tamam görünüşü 0.4 numarada. Orkası da kamerala koygan iken de. Orka oyna stanirovka tortup koyuptular. Zapaskası bir marta tushgan ekan. U xoshalar yo'qolgan xolos. Guli yangi. Propan. Qani propan tabletka qo'yinglar. Ochilmadimi? Ochilmadi. Xo'p, mayli. Kamerasi ko'rib turganingizdek. Arkalari radnoy ekan. Balonni protektori, protektori ham yaxshi. Protektori ham yaxshi. Motor xonasi, Delcor akkumulyator chashkasi, krilonlari, radnoy lanjroni, joyda bu tomoni, hammasi. Xo'p, ko'rib turganlaringizdek, mashina tirikchilik emas, egasidan shekilli. Propan 4-chi pokolena, har bitta injektorga gaz beradigandan ekan. Pult qo'yilgan ekan. Salona. Salon linolum qilingan, kovrik tashalgan, chixol qilinmagan ekan. Korobka, avtomat tablolari. Akajon, mashina 2016 yil dediz. Propan 4-chi pokolena qo'yilgan ekan. Balonlari ham yaxshi ekan. Akkumulyator Delcor qo'ygan ekanlaringiz. Ancha bo'ldimi qo'yganingizga? 2 oyga yaqinlashib qoldi. Xo'p. Pult mijigarmi, zavod qiladigandanmi? Ha. Xo'p. Kuzufida, xadovoyda, motorida kamchiligi bormi aka? Yo'q. O'zgina parokchasi bo'lgan. Pitnosi bor, pitno bor. Yo'q, parogini qisqaman, bir joyga o'zim. Aha, kraska bo'ldi. Ha. Parokda nimasi karnizi? Ha, karnizi. Eshiklari? Yo'q, hammasi toza. Qolgan detallari hamma yog'i toza. Motor hammasi toza. Xo'sh. Probegini aytdik. 84'te. Ha, aytmagan ekanmiz. 84'te. Korobkasi avtomatda, diorgiti, boshqa narsalari yo'q. Almashtirganman, ularni chiroyli qilib qo'yganman.
Xo'sh. Korobkasi o'zi remont bo'ldimi aka? Yo'q, hech narsa silmaydi. Remont. Ha, maslasini almashtirdingiz. Ha. Ha, xo'p. Richagini ham almashtirganman-da. Ha, richag Captiva richag qo'yilgan ekan, boshqa richagini. Xo'p. Qancha deyamiz aka? 8400 deymiz, kelishtirib beramiz. 8400 so'ralyapti. Ha. Yana kami bor. Kelishsa bo'ladi. Daivoga barter. Barterga kelishamiz. Akajon tirikchilikmi, dehqonmi, o'zinikimi? O'zimniki. O'zinikiki. Gap yo'q aka. Matiz Spark bo'lsa agar gaplashamiz. Matiz Spark bo'lsa sariq emas, unaqa nima emas. Aha. Radno bo'lsa gaplashamiz. Propanni qancha yo'qdi 100 taga aka? Men hisoblamam, biror marta hisoblamadim. Ha. Benzinni ham solaman, o'zim uch oyda yurganman-da. Aha. Unaqa nima emas, qancha yer ekan, nima qiyer ekan, unaqasi yo'q. Gap yo'q akajon. Savdo qancha bo'ldi aka? 7400 ga bermadik, to'g'risi halolga. Naqd pul bilan dadil so'rashganga 7400 bo'ldi. Ha. Tepasi bo'lsa agar gaplashsa bo'ladi. Ha, shunday. Bemalol telefon qilaversin. Telefon nomeringizni ayting hayaka. 97 bilan 296 66 69. Akajon savdolaringizni bersin aka. Mayli akajon. Do'stlar, 2019-yil yana bir Oqsuvetdagi Gentramiz. Gentra birinchi pozitsiya Prastoydan. Xo'sh. Orqa qismlarini ko'rsatadigan bo'lsak, 85 nomerda ko'rib turganlaringizda mashinada telefonni taqib chiqardilar, so'rab ko'ramiz. Probegi qanchaligini? Oldini ochamizmi? Das Zavodskoy akkumulyatori, chashkalari, kremlari, hamma yog'i joyida. Motor xonasi, korobkasi, mashina yuvilmagan. Kamgina yurgan ekan bo'lmasa. Bu tomonlari ham polniradna ekan. Yomon emas. Narxini kelishsa agar. Mashuncha yaxshi ekan. Orqasini ham bitta ochavering aka. Xo'p, brizgaviklar ko'rib turganlaringizdek, domkrat, balonni ключ, servisni knishka. Zapaskalari, arqalari вообще zer. Bismillah. Chiroyli qo'yaylik, qanday borchi. Sukunat turmasinlar. Akamiz rasvo qilib qo'yding deb. Bo'ldi. Akajon, mashina qancha yuradi? 8400 km yuribdi. Mashina hali benzinda. Benzinda. Gaz hech nima hali ustanovka qilinmagan. Yo'q, Euro 1 raba kirdi. Xo'p, kovriga ham tashamadingizmi aka? Yo'q. 8000 yuribsiz, kovriga ham tashamadingiz. Yo'q. Ya qo'yinglar akajon, siz qayerdansiz o'zingiz? Biz Qiziltepadan. Qiziltepadanmi? Ha, gap yo'q akajon. Mashina 2019. 2019. Xo'p, nomer taqdingizlar. Hujjatlar hamma yo'q joyiga. O'zimlar. Ha, firma emas. Yo'q, o'zim. O'z notizga. Mashina salondan o'zingiz olgansiz. Kishiniki emas. Yo'q. Dehqonchilik olib sotish emas. Yo'q. Gap yo'q. Qancha deyamiz? 10800 kelishamiz. 10800 kelishamiz. Savdosi bo'ldimi aka bugun dadil? Bo'ldi. Pul ustiga. Bermadi, ya, bo'ldi. 10000 ga o'zram qarzdor bo'lib bermadi. Ha, yaxshi narx bo'libdi-ku aka. Yo'q. Yo'q. Ko'tarilib beryapti. Ha. Ha, yana ustiga pul qo'yib sotmoqchiladingiz, ha? Shunaqa. Xo'p, o'zi yurak nechi deyapti, yurak. Bir nima qo'shilsa, bos baraka, tamam. O'nning ustiga bir nima qo'shilsa, bos baraka. Gap yo'q aka. Telefon nomeringizni aytingchi? 91 bilan. 91 bilan? 439. 439? 83, 83. 83, 84. Ismingiz nima aka? Farhod aka. Farhod aka, qarang, mashinada generalni berib bilamiz. Mashinaning kuzovida kamchiligi yo'q. Pitno, rixtovka. Qo'llangan joyga kirib bo'lishi mumkin. Ha, hamma yog'i halol tekshirib olaveradi. Gap so'z chiqib o'tirmaydi. Yo'q, yo'q. Mayli, aka. Ishlagan omad. O'zlar nima? Ha, o'zlar bijir-bijir qo'yamiz sizlarga. Mayli, aka. Ishlagan omad. Mayli, aka.